Assalamu alaikum İslam şəbirləri. Mislər bən gələcək invest kanal admini Aminullah Hamidullayev. Bugün video roligimizdə zamonaviy proyektlər boyunca cəmi xonalar 4-tə xonadan iborat bo'lgan zamonaviy loyihani təqdim etəmiz. Bu asosan yosh oilalar uchun mo'ljallangan proyektdir. Video davomida sizlarga planovkasi hamda smetasi, ya'ni sarf xarajatlarini tanishtirib o'tamiz. Agar kanalımızga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'yishni so'rab qolardik. Videomizga yoqsa like bosib, o'z fikrlaringizni kommentariya yozib qoldiring. Agar sizga uy proyektlari kerak bo'ladigan bo'lsa, Telegram manzillarimiz bor, opsiyada yozib qoldirasiz, bemalol murojaat qilishingiz mungkin. Yoki rasmiy saytimiz kelajakinvest.uz saytiga o'tib ham, u yerdan ham boshqa planovkalarimizni ko'rishingiz mumkin. Qani bo'lmasam do'stlar, videoni boshladik. Assalomu alaykum yanar bor, kanalimizga xush kelibsiz. Uyimizda planovkasi bilan tanishib chiqadigan bo'lsak, jami o'lchamlari 10-50 ga 11-20 tashkil etadi. Jami xonalar esa 4 ta xonadan iborat, ham zamonaviy ham ixcham ko'rinishdagi yangi yosh oilalarimiz uchun mo'ljallangan uy loyihasi. Xo'sh, bu yerda 2 ta erkin ko'rinishdagi uyimiz bor. O'rtasida 1-20 lik ish qilingan uzun hol joylashtirilgan. Bu yerda birinchisi mehmonxona, keyin bitta bolalar uchun yotoqxona, keyin yana bitta ota-onalar uchun yotoqxona, yotoqxonaning ichida dushi bor ichida, keyin yana bitta alohida общий dush qo'yilgan, keyin bitta oshxona joylashtirilgan, ham ovqatlanish, ham ovqat tayyorlash uchun mo'ljallangan oshxona joylashtirilgan. Ko'p turganidek bu ixchamgina uy proyekti. Bu uy proyektimizni hisob-kitob bilan tanishib chiqadigan bo'lsak, bu yerda jami ketadigan g'ishlar soni bu xom g'ishda, ya'ni standart g'ish hisoblangan 33955 dona, salkam 34 ming ta g'ish ketadi. Umumiy narxi bir dona g'ish 250 so'mdan olingan. 8 million 488 750 so'm. Pashta 88,5 million so'mlik rasxod ketyapti g'ish uchun. Jami beton kubasi uchun 28 kuba, bu yerda betonimiz eni 40, balandligi esa standart 1 metr olingan. Uyimizda esa balandligini 3 metr qilingan. Bu yerda bu o'rtacha hisobda ko'rsatilgan. Kimdadir baland, kimdadir oz chiqishi mumkin. O'sha agar siz hisob-kitobingiz kerak bo'ladigan bo'lsa, biz planovkangizga qo'shib hisob-kitobingizni ham chiqarib berishimiz mumkin. Bu yerda sement 4 tonna 200 kg, narxi esa salkam 4 million so'm bo'lyapti. Bu yerda tosh, shag'al hammasi, bu smetasini o'sha opsiyada joylab qo'yamiz, bemalol yerda o'tib ham tanishib chiqishingiz mumkin. Oxirida esa umumiy narxini tanishadigan bo'lsak, bu yerda 30 million 470 750 so'mlik rasxod ketyapti. Ya'ni bu yerda ham eshik, deraza, shifer, tom gacha yopilgan ko'rinishdagi rasxodlar. Agar buni biz pishgan g'ish yoki gazoblokka olib o'zgartirishimiz mumkin. Agar pishgan g'ishga oladigan bo'lsak, bir dona g'ishimiz 600 so'mdan hozirgi kunda. Buni hisoblasak qancha chiqadi? Ya'ni 33955 dona g'ishimiz 20 million so'm bo'lyapti. Xonamiz jami rasxodimiz esa 42 million so'mga o'zgardi. Ko'rib turganlaringizdek, endi buni biz gazoblokda ko'rishimiz mumkin. Gazoblokda qancha rasxod ketadi? Umumiy hisobda gazoblokda ko'radigan bo'lsak, 42 million so'm pul ketyapti. Ko'rib turganlaringizdek, hammasida har xil ko'rinishda. O'zingizga mos varianti tanlab bu yerda qilishingiz mumkin. Bu shu kichkinagina 4 xona uchun mo'ljallangan uy loyihamizni va umumiy ketadigan sarf xarajatlari. Men opsiyaga albatta tashlab qo'yaman, buni bemalol o'zingiz tanishib chiqishingiz mumkin. Agar sizga uy planovkasi kerak bo'ladigan bo'lsa, opsiyada telefon, Telegram manzillarimiz bo'ladi, bemalol murojaat qilishingiz mumkin va albatta sizga boshqa uy planovkasi kerak bo'ladigan bo'lsa ham bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Biz siz xohlagan uy proyektini siz xohlagan ko'rinishda chizib bera olamiz. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar, sog' bo'ling.